Xayirli kech. Ular bir yil sevishdi. Nimadir bo'ldi-yu, urushib qolishdi. O'zlar ham sababini bilmaydi. Ko'p o'tmay, orani ochiq qilishga kirishdi yigit. Bu oxirgi esimesim. Qizning telefonida SMS turardi. Javob yozasanmi, yo'qmi? Qiz o'qidi-yu, javob bermadi. Ikkinchi SMS. Nega javob bermayapsan? Qiz indamadi. Uchinchi SMS. Sen haqingda o'ylamay qoldim. Buni sezyapsanmi? Qizdan darak yo'q edi. Qizlar ko'p xohlasam, yana sevishaveraman. Qizga nima bo'lgan? Nahotki meni o'ylamayapti. U asabiylashdi, o'ylandi. O'zini chalg'itdi. Sal qizni unutganday ham bo'ldi. Sevgini saqlash uchun qiz sabr qilgandi. Sabr qilib qilganda yigit uni sevishini anglab yana SMS yozgandi. Hoy qiz, sen qayerdasan? Men seni javobingni kutayapman. Qizdan javob keldi. Men sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni sevaman, dedi yigit. Ular yana yarashishdi.